ahillik, xursandchilik, to'kin sochinlik. Bu ne'matlar ko'klamning eng katta shodiyona to'yi. Navro'zi olam zamirida mujassam. Tabiatning yosharishi, insonlar qalbidagi shod xurramlik ko'rsatadi Navro'zning nechog'lik farahbaxsh ayyom ekanini. Albatta, bu bayram qut baraka, rizq ruz, qadimiy urf-odat va an'analarimiz ramzi o'laroq avloddan avlodga o'tib keladi. Milliy kuy taronalar, karnay surnaylar, nog'arayu doiralar sadolari. Bularning hammasi o'lkamizga ko'klam kirib kelganining xabarini bermoqda. Navro'z bayrami o'zbek xalqining ko'taringi kayfiyatda, o'zgacha ruhda o'tkaziladigan bayramlari sarasiga kiradi. Olmaliq shahri yoshlik bog'ida ham mana shunday ko'taringi ruh, ko'taringi kayfiyatda Navro'z bayrami tashkil qilingan. Mana ko'rib turibsiz, otaxon, onaxonlar, 7 yoshdan 70 yoshgacha bo'lgan mahalliy aholi shu yerda jam bo'lgan. Qozonda osh damlangan, dosh qozonlarda sumalak. Umuman olganda Navro'z bayrami mana shunday milliy qadriyatlarimizning boqiy bo'lishiga, milliy qadriyatlarimizning avloddan avlodga o'tishiga bir ko'prik vazifasini ham o'taydi. Bugun biz bayramni mana shu foytun ustida boshladik. Bu yerdagi bayram kayfiyatini sizga taqdim qilamiz. Keksalar hurmatda, yoshlar esa xizmatda. Barcha bayram dasturxon atrofida birlashgan. Ko'pni ko'rgan, qiyin kunlarni boshdan o'tkazgan otaxon va onaxonlarning qo'llarini duoga ochib, bahorni o'zgacha intiqlik va ezgu niyatlar bilan qarshi olishida bugungi tinchlik, to'kin sochinlik kunlariga bo'lgan shukronalikni anglaymiz. Assalomu alaykum, bayram muborak bo'lsin. Hammaga muborak bo'lsin. Navro'z bayrami deganda ko'z oldingizda nimalar gavdalanadi? Xalqimiz tinch bo'lsin deydi hamma. Salomat bo'lsin deydi. Oilalarimiz, bolalarimiz hammasi sog' salomat o'ynab kulib bayramni o'tkizsin deb niyat qiladi. Ezgu niyatlarga birlashib ketadi-da bu bayram. Hammaning ezgu niyatlari xursandchilik bilan Navro'z bayramni o'tkizishni xohlaydi. Davlatimiz tinch bo'lsin, xalqimiz omon bo'lsin. Mingdan bir rahmat. Qariyalarni, pensiyalarni shunday izzat, hurmat qilib, shunday mehmongarchilik qilayotgan uchun rahmat hammasiga. Xalqimiz omon bo'lsin. Omon. Alloh akbar. Assalomu alaykum, bayramlaringiz bilan. Bayram kayfiyat qanday? Alo, Navro'z bayrami avvalambor yosharish, yaxshilanish, yangilanish fasli. Gulchambarlardan ham ko'rib turibmiz buni. Gulchambarlar, yangi yilimiz hammamizga qutlug' kelsin. Shahrimiz yana gullab yashnasin. Hamma yoq chiroyli, go'zal. Hamisha bular shunaqa chiroyli bo'lib yuray, hamma qizlar go'zal bo'lib yursin. Eng chiroyli fasl. Bizning O'zbekistonning eng yaxshi yangi yili. Qanday fikr bildirasiz mana bayramona kayfiyat qanday sizlar? Mana bugun bayram, hammaga tinchlik, bayramona kayfiyat tilayman. Bayram degani bu tinchlik, bolalarimiz, farzandlarimiz, hayotimiz go'zalligidan iborat. Yasharish, yashnash bayramlari bu. Bahoriy bayram. Hammamiz yaxshi kayfiyatdamiz, xudo xolasa. Mehr-oqibatli kuchli. Bizning O'zbekistonda mana shunday bayramlar mehr-oqibatlarni yanada birlashtiradi desak to'g'ri bo'ladi, to'g'rimi? Juda ham yaxshi. Siz qanday fikr bilasiz? Kayfiyatlar qanday? Kayfiyatimiz yaxshi, yurtimiz tinch bo'lsin. Mana hozirgi zamonlarda ko'ryapmiz. Hammamiz yaxshi, oilamiz tinch bo'lsin. Bayramlaringiz muborak bo'lsin. Yil davomida mana shunday bayram kayfiyati tark etmasin. Sog' bo'lasiz. Urf odat va an'analar esa bayramona kayfiyatga yanada ko'tarinkilik bag'ishlamoqda. Arqon tortish, tosh ko'tarish, kurash va boshqa ko'plab sport musobaqalari 7 yoshdan 70 yoshgacha bo'lgan mahalliy aholini birlashtirdi. Oydin opa, mana avvalo bayramlar muborak bo'lsin. Hammada bayram kayfiyati, to'g'rimi? Navro'z bayrami deganda umuman nima ko'z oldingizga keladi? Men Navro'z bayrami deganda yangilanish, fasllar kelinchagi, bahor faslini ko'z oldimga keltiraman. Bu bayramda o'zgacha tarovati, o'zgacha shukuhi bor. Navro'zimizning sumalaklar, xalqlar, o'zimizning to'q-to'qsalarimiz, to'q-to'qsalarimiz, o'zimizning milliy qadriyatlarimiz, kelin salomlarimiz, milliy an'analarimiz, kurashlar mana ko'ryapsizlar, hammasi shuning ichida jamlangan deb tushunaman men. Bayram kayfiyati o'zingizdagi liboslaringizda ham aks etganda milliy adrasu atlaslarda ham, to'g'rimi? To'ppa-to'g'ri. O'zim ham mana shunday liboslar kiyishga qiziqaman. Milliylikka qiziqaman, chunki bu bizning milliy qadriyatlarimiz. Bu O'zbekistonimizning har bir o'zbek ayolining atlas, adras kiyishiga mosmiz. Mana shu bayram insonlarni, mahalla ahlini bir doshqozon atrofida, bir dasturxon atrofida ahillikda birlashtiradi desak ham bo'ladi, to'g'rimi? Gapingizga qo'shilaman.
bahar bayramımızın o'zgacha tarovati har bir xonadonning, har bir oilaning tinchlik xotirjamligi deb o'ylayman. Har yil o'zgacha kayfiyat, o'zgacha bir tarovat bilan boshlanadi. Bu yilni siz qanday qarshi oldingiz? Bizning bahar bayramimiz o'zgacha tarovat bilan, yomg'ir bilan kirib keldi. Bu degani Robbimning bizga bergan rahmati, rahmat yog'dirdi bizga. Yomg'ir, mo'l kelchilik, baraka har bir viloyat, har bir mahallada mana obodonlashtirib ketyapti. Har bir ko'chaga qaramang, daraxtlar yashillik, yashillik burkangan. Yo'q joylarga daraxtlar ekilyapti. Har bir joylar ko'm-ko'k yashil tusga kirgan. O'zgacha ezgu harakat bilan boshladik bu yangi yilni desak bo'ladi, to'g'rimi? To'ppa-to'g'ri. Bu yilgi rejalaringiz qanday? Nimalarni kutyapsiz? Maqsadlar qanday? Maqsadlarimiz har doimgidek yaxshi maqsad o'ylaymiz. O'zbekiston xalqini bironta insoni yomon o'ylashni o'ziga ravo ko'rmaydi deb o'ylayman. Chunki biz shunaqa chiroyli jannatmakon o'lkada yashaymiz. Bizning O'zbekistonimiz go'zal, oilam tinch, xotirjamman. Chunki men shunday jannatmakon o'lkada, tinch, xotirjam zamonda yashayman. Men faxrlanaman mana shunday o'lkada yashayotganim uchun. Kelasi mana shu kunlarga hammamizni Robbim barakot bilan, mana shunday chiroyli shukuh bilan hammamizni qatorimizdan kamaytirmasdan mana shunday go'zal joylarda kutib olishni Allohdan so'rab qolaman. Har qadamda Navro'zi olam shukuhi, millati, tili va dinidan qat'iy nazar, har bir vatandoshimiz umumxalq bayramini shodu xurramlik bilan nishonlamoqda. Сегодня в Узбекистане большой праздник. Весь Узбекистан отмечает Навруз. Bugun O'zbekistonda katta bayram. Barcha o'zbekistonliklar Navruz bayramini nishonlamoqda. O'zbekiston bizning vatanimiz. Barcha bayramlarni birgalikda nishonlaymiz. Bu yerda turli millat vakillari ahillikda yashamoqda. Bunga bugungi bayramda ham guvoh bo'lyapsiz. O'zim ham O'zbekistonda tug'ilib o'sganman. Shuning uchun O'zbekistonni sevaman. Olmaliq shahridagi Rus madaniyat markazi ushbu bayram uchun o'z ko'rgazmamizni tashkil etdik. Bu yerda bizning milliy taomlarimiz, liboslarimiz taqdim etilgan. Biz O'zbekistonda yashayotganimizdan xursandmiz. Milliy bayramlar, milliy urf-odatlar, sport o'yinlaridan tashqari milliy taomlarimiz ham bu yerga tortiq qilinmoqda. Assalomu alaykum. Bayram kayfiyati qanday? Oshingizning mazasiga maza qo'shilsin. Qo'shilsin, qo'shilsin. Rahmat. El xizmatidasiz. Ha, xudoga shukr. Qanday bo'lyapti? Yaxshi, mana bayram yaxshi o'tyapti. Hammasi yaxshi. Bayramlar bo'laversin mana shunday. Yurtimiz tinch bo'lsin. Mana xalqni ko'rib, xursand bo'laman. Hamma bayram kayfiyati bilan yuribdi. Nechi kilo osh damladingiz? 10 kilo. Yetadimi? Yetadi. Sizga o'xshagan oshpazlarimizdan yana necha kishi damlagan bu yerda? Endi hamma aliglarda bor, 10-15 ta bor. Navro'z bayrami yurtimizning har bir viloyatida o'zgacha ruhda nishonlanadi. Xususan bu bayramni Surxondaryoning chanqovuz sadolarisiz tasavvur qilish ham qiyin. Mana shu chanqovuz sadolarida nimani his qilasiz chalganda? Bu chanqovuzimiz juda ham bir qadimiy antiqa bir cholg'u asbobi. Bu yo'qolib ketmasligi uchun vatandoshlarimizga hamisha chalib ko'rsatib berishimiz kerak. Mana sizlarda ham milliy surxon do'ppilari, milliy liboslarda. Bayram kayfiyati qanday o'zi? Bayram kayfiyati har doimgidek yaxshi. Surxondaryoning havosini olmaliqqa olib keldik. Surxondaryoda Navro'z tadbirlari qanday urf-odatlar bilan nishonlanadi? Tumalaklar tayyorlanadi, milliy xalq o'yinlari bo'ladi. O'tovlarda ayollar chang'ovuz chaliladi, yigitlar kurash o'tkaziladi va ot choptiriladi. Olmaliq shahrida Navro'z ayyomi juda ham katta shodiyona tariqasida kutib olindi. Ya'ni Olmaliq pomidori kombinati korxonalari tomonidan respublikamizdagi 12 ta viloyat hamda Qoraqalpog'iston Respublikasini urf-odatlari ularni bir aks ettiruvchi bir pavilyonlar tashkil etildi. Qancha aholi jalb qilindi mana shu bayram tadbiriga? Bayram tadbiriga jami 40 ming bizani ishchi xodimlarimiz bo'lsa, shulardan mana shu Olmaliq shahridagi butun korxona tashkilotlarimizni hammasi jalb qilingan. Mahalliy aholi albatta. Bu yilgi Navro'z bayrami Olmaliq shahri uchun qanday keldi va qanday rejalar bor oldinda? Bu Navro'z ayyomini o'zgacha ruhda biz kutib oldik, sababiki xalqimiz oxirgi mana shu 2 yilda pandemiyadan keyin bu bayramni juda ham sog'inib intiqib kutgandi. Shuning uchun mana ahamiyat bersangiz juda ham katta bir quvonch ko'zda ko'rinadi bu xalqimizga. Rejalarimiz juda ham yuksak, davlatimiz rahbari tomonidan qo'yib berilgan mana shu investitsion loyihalar, kombinatni kengaytirish ishlari olib borilmoqda, xabaringiz bor. 3-chi tonli mis boyitish fabrikasiga o'tgan yili kelib, o'zlari qurilish ishlariga tamal tosh qo'yib berib ketdilar. Barcha ish xodimlarda bu kayfiyat ulardagi ishchilik kayfiyatini yanada oshiradi va ishlab chiqarishga bevosita ijobiy ta'sirini ko'rsatadi degan umiddaman.
Albatta bu bayram mohiyatida bir-birimizga ezgu tilaklar bildirish, ko'tarinki kayfiyat ulashish, tinchlik va hamjihatlikda birlashish falsafasi mujassam. Shunday ekan so'zimiz oxirini Hazrat Navoiyning eng go'zal va husnkor satrlari bilan yakunlamoqchimiz. Har tuning qadr o'libon, har kuning o'lsin Navruz.